Akalar, mana shu qo'zi qo'chqor, xudo xolasa, 20 ming dollarga sotildi. Bu O'zbekiston uchun bu rekord hisoblanadi. Hech kim hali 20 ming dollarga qo'zi sotmagan edi. Dilshod aka ham seleksiya natijasida mana Jamshid aka bilan shunaqa qo'zini Qirg'izistonga sotishdi. Qirg'izistondan mana прямой da turishibdi. Zamir aka, aka, mana pulingizni oldik, 20 ming dollar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dilshod. Ana, akça, akça sizga buyursun. O'zi bizga buyursin. Rahmat. Mana. Mana. Berekeli olsun, he. Mana pulingizni mana beryapmiz, mana aka, Jamshid aka, Dilshod akaga. Inshaalloh, mana yaxshiligiga boqing, aka. Mana akalar, O'zbekistondan mana уже Qirg'izistonga qo'ylar ketyapti. Mana seleksiya natijasi. Alloh sizlarga ham mana shunaqa qo'zilardan nasib qilsin. Bayki, rahmat. Увидимся, inshaalloh. Ha. Endi jo'natamiz qo'zini, keyingi haftaga jo'natamiz. Barakasini bersin, zo'r. Barakasini bersin, zo'r lekin. Mana jamoat shu yerda hamma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'rlari ko'paysin. Rahmat, Dilshod aka, rahmat. barakasini